الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الله تعالى yardımı bilen biz namaz ve namazdaki huşu doğrusunda derslerimizni başlagan edik. Bugün şu derslerimizni devam etemiz. Birinci sebebi namazının huşu bilen okuşunun birinci sebebini aytib o'tdik, şu namazga tayyorlanishlik. İkincisi bu namazda xotirjam turishlik. Bunu Arabçasiga tamaknina deb aytiladi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan bana hadis var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in okuyan namazları hakkında. Kanen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yatma'innu hatta yarci'u kulli av ila mevda'ihi. Sahih hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz okuyan peytlerde her bir namaz hareketlerini cüdehem hatır cemlih bilen kalar ediler ki her bir suyak öz o'rniga tushar edi. Ya'ni agarda ruku qilsalar, shu ruku holatini nihoyatda xotirjamlik bilan qilar edi, hammasi o'z o'rni o'rniga tushib xotirjamlik bo'lar. Yoki namozdan ruku paytida qaytib turgan paytlarida turar edilarki, hattoki butun suyaklari, el suyaklarimi, umurtqa suyaklarim hammasi o'z o'rniga tushib xotirjam holatiga kelinar edi. Ana bu payt bitgandan keyin uni payt u paytda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam toki xotirjam bo'lgunicha duo o'qishardilar. Keyin yana boshqa sajda amalini, sajdaning ikki sajdaning o'rtasida ham xotirjam bo'lib o'tirib bu ibodatlarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qilar edilar. O'zlarigina qilibgina qolmay boshqalarga ham shuni buyuradilar. Namozi chiroyli bo'lmagan odam haqidagi hadis bu juda ham taniqli hadis. Payg'ambar alayhisolatu vassalam namozini chiroyli o'qimagan, tez o'qigan sahobiyni chaqirib o'rgatgan paytida 3 martalab sen namoz o'qimading, qayta o'qigin deb aytgan hadisda Payg'ambar alayhisolatu vassalam o'rgatdilarki, har bir qilayotgan harakatingni xotirjamlik bilan qilgin. Shoshmasdan o'z o'rniga qo'yib qilgin deb aytardilarki, la tatimmu salata ahadakum hatta yaf'alu zalik. Mana shu aytgan holatini ko'rsatgan holatdan boshqacha o'qiydigan bo'lsa, namozlaringni Alloh qabul qilmaydi deb payg'ambarimiz aytgandilar. Namozning qabul bo'lishi uchun demak xotirjamlik bu nihoyatda muhim shart hisoblanadi. Hattoki mana tamaqnina bilan o'qishlik Shofiy mazhabida farz hisoblanadi. Shofiy mazhabida shu darajaga chiqqanki tamaqnina xotirjamlik bilan o'qishlik farz hisoblanadi. Bular bekordan bekorga farzlar darajasiga olib chiqilgani yo'q. Bizning Hanafi mazhabimizda u vojib hisoblanadi. Vojib bu qilinmasa gunoh bo'ladigan, namozning oxirida sajda sahovga sabab bo'ladigan amal hisoblanadi. Afsus shu Hanafi mazhabida bo'lgan shu mazhabga amal qilyapmiz deb namoz o'qib yurgan odamlarni namozini ko'radigan bo'lsak, bular vojib amalini qilmayapti. Sunnat emas bu. Vojib amalini qilmasdan yana namozining oxirida sajdayu sahv ham qilib qo'yishmayapti. Boshqa mazhabdaku farz ekan, uni ular tashlab keta olmaydi. Albatta bajariladi. Bizning mazhabimizda u farz emas, vojib bo'ldi.
vojib degani qilmasa ham bo'laveradi degan tushuncha emas u. Vojib degani ham qilish albatta kerak degani. Tamomiyna bizning mazhabimizda u vojib hisoblanadi. Uni albatta o'z o'rniga qo'yib o'tashligimiz lozim bo'ladi. Mana Qatoda radhiyallohu anhu dan bo'lgan sahih hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nima dedilar? Aswa un-nas sariqatan allazi yasriqu min salatihi. Payg'ambarimiz aytdilarki, eng yomon o'g'irlik qiladigan o'g'rilar bular o'zining namozidan o'g'irlik qiladigan odamlar. O'zini namozidan o'g'irlagan odam eng yomon, ashaddiy yomon o'g'ri dedilar. Shunda aytdilarki, ya Rasululloh, odam qanaqa qilib o'zini namozidan o'g'irlaydi? Deb so'radilar. Kayfa yasriqu salatahu? Qol la yatimmu ruku'ahu va la sujudahu. Rukularini hamda sajdalarini kerakli ravishda to'la holatda ado qilmaydi dedilar. Rukuni ham, sajdani ham tez qiladi. Masalan, rukuda deylik 10 sekund turish kerak bo'lsa, bu 3 sekund, 2 sekund turadi. Agar sajdada deylik xuddi shunaqa uzoq turish kerak bo'lsa, bu juda ham tez turib ketadigan bo'lsa, shunday boshini xuddi tovuq cho'kiganga o'xshab shunday tekkizib ko'tarib olsa, demak bu haqqini o'tamaganligi uchun o'zining namozidan o'g'irladi. Namozning haqqi misol uchun olganda, bomdod namozining haqqi masalan 10 minut bo'lsa, bu tez o'qiganligi sababidan 2-3 minutda tugatdi namozini. 4 minutda tugatdi. Qolgan 6 minuti nima bo'ldi? O'g'irladi. Vaqt, namozning vaqtini namozda. Mana shuni payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdiki, eng yomon o'g'ri dedi. Chunki bu ibodatdan, Alloh taolo bilan bo'lgan ibodatdan o'g'irlayapti. Mana biz ham aytamiz u, bir odamni uyga kirib bir odam gilam o'g'irladi. Shu odam borib masjiddan gilam o'g'irladi. Qaysi birini gunohi ko'proq? Masjiddan o'qigan, o'g'irlaganligi. Nimaga? Chunki bu Allohning uyidan o'g'irladi. Allohning ibodatidan o'g'irlagan odam ham eng yomon o'g'ri bo'lar ekan. Demak, namozini tez o'qiyotgan odamlar, ularning nomi boshqacha aytganda, payg'ambar alayhisolatu vasallamning bu hadisiga qaraganda o'g'ri deb aytsa bo'lar ekan. Tez o'qiyotgan odamga, birodar, ibodatdan o'g'irlamang. Bu Allohning haqqi. Allohning haqqini o'ziga qo'yib qo'ying deb aytsangiz bo'lar ekan. Chunki bizga shu narsani payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'rsatib o'rgatdilar. Payg'ambar alayhi vasallam boshqa bir sahih hadisda Tabaroniydan bo'lgan hadisda sahih hadisda aytdilarki, "Masalul ladzi la yatimmu ruku'ahu va yanqiru fi sujudihi mislul jay'a ya'kulu at-tamra aw at-tamratayn la yughniyani anhu shay'a." Namozini, namoz o'qigan paytida rukularini to'liq ado qilmayotgan odam, sajda qilgan paytda sajdani xuddi cho'qiyotib odamga o'xshab, xuddi bir qush cho'qiyotganga o'xshab, shunday faqat shunday tekizadi-da ko'tarib oladi. Mana shunga o'xshayotgan odamning misoli shunga o'xshaydiki, dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Xuddi bir odam nihoyat darajada och, qorni juda ham och. Shunda bu odam 2 dona yoki 1 dona xurmoni berishdi. Buni bu kichkina xurmacha bo'ladi qora. Bizdagi katta xurmolar emas, arab xurmolari. Shu xurmoni 1 dona yoki 2 dona bersangiz, bu unga hech narsa bo'lmaydi. To'ydirmaydi. Hech narsa bo'lmaydi bu. Och turgan qoriga bir dona xurmoni shunday soldi. To'yib ketdimi? To'ymadi. Buni misoli shunga o'xshagan dedilar. Namozni bunaqa tez o'qiyotgan xuddi shu foyda olmaydi namozidan. Xuddi och odam ikkita xurmoni yeb to'ymagandek, namozini tez o'qiyotgan odam namozidan hech bir o'ziga foyda olmaydi. Qop ketaveradi. Xuddi namoz o'qimaganga o'xshab qolaveradi. Deb aytdilar. Demak,
namazını tez okuyatken adam savaptı unutsa buluverdi. Bemalol. Şu namazını tamamıyla bilen okuşluk vacip mi? Bunu İmam Ebu Hanife Allah rahmet kısın o kişi bizge bikarge vacip kılıp yazdırıp kaldırmaya. Sünnetenmez de bu vacip. Ey halk, ey insanlar, Müslümanlar, Ebu Hanife etken namazda okuyduk. Uzumuzdu hakşımızga, uzumuzdu hayu havasımızga, urf adetimizga mez. Şu bizge eğitilgençe okuyduk. Namazda okuyken de aslında farzını, vacibini, sünnetini, müstahablarını ötep okuşluk gerek. Şimdi namaz tolu olalım. Biz şimdi namazda vacibini kımayımız o. Kiginsiz eğitimiz ki, nemege bizde namazlarımız ona kaçıra ilinmez. Nemege namazlarımızda biz mezze kımayımız. Nemege namazlarımızda bir yığılamayımız. Nemege bir Allah Ta'ala'ya ibadet kılıp, münacat kıretkerliğimizini sezmeyimiz. Nemege Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namazını en bir bahtlı narsa dese yu, biz şunu bir de yakşı bir sezmesinden okuyumuz. Değimiz o. Uzumuz hatta vacibini yem kımayımız. Hatta vacibde kımayken ki, kanakası ki bu insan namazdan fayda alsın. Alamaydı. Ham hayal bu kapkite uğradı. Ömür boyu maşına kılıp ötkete uğradı. Namaz okup mazza kılıçtı bilmeyi ömür boyu ötkete uğradı. Çünkü ozu talep kılınken narsanı hali becermegen. Hayatı dünyamızda yem huttu şuna kan. Rar bir narsanı kıladigen bulsak, o şey narsanı kireyli şartlarını becermesek, o şey narsa bulmaydı. Mesela uyga bir fundament kuruyatken bulsayız, çünkü semin top gelişedi, taş, su hamı yok geledi. Çünkü etsek ki, bana şu karışmaya hazır, mesela 10 kap semin koşuş gerek. Şunda şu, ne mi buladı? Yaşı müstahkem uy buladı desa, siz çünkü bir kap koşsayız. Ne mi oladı o? Bu tutmaydı o, çükete uğradı. Eğlentirip gelip, yana bir şu işinizi kaytarıp, fakat bir kabbelen devam ettirseyiz, o hiç kaçan sizge fundament bulmaydı. Bu misal yine. Başka misallar hem ki, bu bizde namazımızda vacipti kımasından durup, sünnetlerde kımasından durup, namaz bulmaydı. Üçüncü, bana şu 33'te de ettik sebebiden. Üçüncüsü, namaz beytide ölümünü uylaştık. Peygamber aleyhissalatu vesselam bizge örgettiler. Ettiler ki, اذكروا الموت في صلاتك. فإن الرجل إذا ذكر الموت في صلاته لحرى أن يحسن صلاته. وصلي صلاة الرجل لا يظن أنه يصلي غيرها. Bu sahih hadiste peygamberimiz ettiler ki, namaz peytide ölümünü oylagin. Eğer de birer kişi namaz okup durgen peytide ölümünü oylasa, o namazını çıraylı kılıp okuşlikke hareket kıladı. Namazı şu ölümünü oylagenliği için namazı çıraylı buladı. Ve buyurdular ki, namaz okuyduğun bu sen, huttu, şu namazından başka namaz okumayım ben. Mene şu menin ahirgi namazım, men şu namazımdan kigin ölemen, digen hayal bilen namaz okugin, dediler. Mene şu namaz ahirgi namazım, men hazır ölemen şu namazdan ki. Uzumnin tevbelerimini şu namazda kıp kalışım kere. Uzumning bütün fikri hayalimdi şu yerde tavbaga Allah'ın aldı da kıyamet günü barsam nima deb cevap berişlikke hamasini şunu namazda oylaşlikke Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurdu. Bikarga buyurmadılar. Çünkü bu kimning Allah'da turganligini ve şeytan alıp geledigen vesvesani yokatışke cüde hem kette yardım verildi. Siz namaz okuyan peytinizde şeytan kerip sizge itedi. Hop, hazır namazdan keyin unday qilasan. Namazdan keyin bunday qilasan. Falonchinikiga borishing kerak. Pismadonchiga va'da bergansan. Hamma planlaringizni, rejalaringizni hammasini shu namoz paytida sizga olib keladi.
Ana uni siz qanday qo'yasiz? Siz aytasizki, qanaqa palonchi, qanaqa ishlar, hozir men o'lyapman-ku. Tur yo'qol. Men o'lyapman-ku deb u shaytonni qo'yasiz. Shu men shundan keyin men yashamayman degan ishonch ko'ngingizga kirsa, sizga shayton kelib ayta olmaydi. Shaytonga yo'l berishlikka siz aytasizki, men yashamayman endi. Men o'ldim endi, o'laman hozir. Deysiz, shaytonning shu eshigi, shaytonning eshigi ko'p, lekin shaytonning mana shu kelajak bilan o'ylatadigan plani eshigi yopiladi. O'limni eslashlik shuni yoparak. Bizning asosiy boshimizga keladigan narsa kelajakni o'ylashlik. Ertaga nima bo'lishlik, ha? Keyin nima qilishlik? Oldinda o'ylashlik. Faqat shu bilan ko'pimizni shayton aldaydi. Shuning uchun bekordan bekorga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizga bunday deb o'rgatmadilar. Sababi bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam juda ham yaxshi biladilar shayton qanday insonlarni aldashini. Shuning uchun buni bizga o'rgatdilar. Siz namozni xushu bilan o'qimoqchimisiz, birodarim? Unaqa bo'lsa namozga turgan paytida hozir men o'laman. Koshkiydi shu sajdada o'lib qolsam degan bir ham orzu, ham havas, ham ishonch, ham iymon bilan o'qish kerak. Agar ya men hali ko'p yashayman. Hozir xushu bilan o'qimasam, keyingi namozimni xushu bilan o'qiraman. Deydigan bo'lsangiz, o'zi o'qimaysiz. Odam qanday niyat bilan namoz boshlasa, shunaqa bo'ladi. Namozimni men xushu bilan o'qiyman deb aytilgan talablarni bajarib o'qisangiz, xushu sizga bo'ladi. Men shu tezgina bir 10 minutdan keyin avtobusim bor, shu 10 minutga yetib qolish uchun 2 minutda namozni o'qib olay desangiz, xuddi shunday, 2 minutda namozni o'qib olasiz. Sizning maqsadingiz shu edi. Maqsadingiz o'qib olish. Bo'yningizdan soqit qilishlik. Bo'yningizdan soqit qildingiz, tamam. Niyatingizga ko'ra oldingiz. Lekin namozni men xushu bilan o'qiyman desangiz, xushu bo'ladi sizda. Lekin biz namoz o'qiganimizda namozni xushu bilan o'qiyman deb o'qimaymiz. Namoz o'qiganimizda biz bo'ynimdan shu farzni soqit qilaman deb o'qiymiz. Xuddi shu niyatingizga ko'ra bo'yningizdan soqit bo'ldi. Bajardingiz, endi bemalol yuraverasiz. Niyat mana shunday muhim narsa. Namozdagi xushuni niyat albatta qilish kerak. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarida Abu Ayyub radhiyallohu anhu ga aytdilarki, vasiyat qilib: "Iza qumta fi salatika fasalli salat muwaddi'." Agar namoz o'qishga turadigan bo'lsang, namoz o'qiydigan bo'lsang, hayot bilan vidolashayotgan, o'limidan oldin oxirgi fursatda berilgan namozni o'qiyotgan odamni namozidek namoz o'qigin dedilar. Mana bir tasavvur qiling, hozir sizga o'lim jazosi keldi. Sizni o'ldirishyapti. Mana bu yerda dor tayyor, osishmoqchi. Endi aytishdiki, mana sizga deydi fursat. Mana hozir o'limingizdan oldin 2 rakat namoz o'qib oling. Desa, bu odam qanaqa namoz o'qiydi? Men shu tezroq dorga boray. Ha, shu 10 minutlik namozni shu 2 minutda o'qib tezroq shu dorga borib osilay deydimi? Yoki shu fursat men uchun oxirgi fursat ekan. Shu fursatdan foydalanib qolay. Alloh taologa munojat qilib gunohlarimga tavba qilay. Allohdan jannatni so'rab qolay deb o'qiydimi bu odam? Albatta, har bir inson o'limi aniq bo'lib turgandan keyin bu odam yig'lab namoz o'qiydi bu odam. Yig'lab o'qiydi namozni. Chunki bu hayotining oxirgi dami. Bu Allohning oldiga uchrashgani ketyapti. Mana shu namozni o'qishni payg'ambar alayhisolatu vasallam vasiyat qildilar. O'qiydigan bo'lsang shunaqa qilib namoz o'qiydi. Mana shunaqa qilib namoz o'qisangiz, keyin sizning namozingiz ana endi namoz bo'ladi. Mana payg'ambar aytgan namoz mana shunda bo'ladi. Shoshib qaqa borasiz. Ulgirasiz hamma narsaga. Yozilgan taqdirdan qochib qutula olmaysiz. Bir kunda ish soatlarimizni hisoblasak,
10 soatdir, 12 soatdir ishlaymiz. Shoshamiz o'shanga. Kech qolmaylik boshqa. Lekin Alloh taolaning ibodatida bu shoshishlik, bilmadim nimaga. Allohning ibodatida qayoqqa tashlab ketyapsiz Allohning ibodatini shoshib? Shu 10 minut o'qiy olmaysizmi? 2 rakat namozni 10 minut o'qiy olmaysizmi? 10 minut vaqt yo'qmi sizda? Dunyo uchun 10 soat topsiz-ku. Hech kim dunyo ishlamagin demayapti. Dunyo ishlashlik, halol ishlashlik farz. Allohning ibodati ham farz. Shu dunyo uchun topilgan 10 soat 2 rakat namozda 10 minut ajrata olmasak, qanday qilib bizning namozlarimiz go'zal bo'lsin? Qanday qilib chiroyli bo'lsin? Hammasi nomiga. Namozlar nomiga. Shuning uchun bu namozlar foydasiz namozlar bo'lib qolyapti. Allohdan qo'rqib yig'lab o'qilgan namozni insonga ta'siri bor. Allohdan qo'rqmay nomiga bo'ynimdan soqit bo'ldi deb o'qiladigan namoz bu namoz bo'lmaydi. 4-chi sabab namozning xushu bilan o'qishligini o'qilayotgan oyatlar haqida o'ylashlik. O'qilayotgan oyatlarning ma'nolarini o'ylashlik. Biz agarda biror narsa bilan o'zimizni mashg'ul qilmasak, ozgina muddat bo'lsa ham fikrimizni bo'sh qo'yib qo'ysak, sizni oldingizda ko'zini o'nta qilib turgan shayton darhol fikringizni egallaydi. Fikr agar band bo'lsa, shayton kira olmaydi. Nimaga? Chunki band, o'rin yo'q unga. Bu band. Lekin ozgina shu to'g'ri fikrdan to'xtasangiz, albatta shayton yugurib kiradi. Chunki shayton namoz paytida sizni oldingizda qarab turadi. Azon aytilgan paytda dedilar payg'ambar alayhisolatu vasallam gaz chiqarib qochib ketadi. U allaqayoqlarga. Keyin ozroq vaqt o'tgandan keyin qaytib keladi. Hali iqomat bo'lguncha kelib yana harakat qiladi shu odamni ozroq bir namozdan ushlab qolsammidi, shu jamoatga bormasammidi, shu boshqa ishlar bilan shug'ullantirib qo'ysammidi deb boshqalarni harakat qiladi. Keyin namozning iqomati boshlangan paytida yana qochib ketadi. Chunki iqomat ham azon. Qochib ketadi. Keyin namoz boshlangan paytida yana qaytib keladi. Yana qaytib kelib sizni g'ulg'ulaga solib, sizni vasvasaga solib, har xil fikrlar olib keladi. Ana shu paytda mana bu payg'ambar alayhisolatu vasallam o'rgatgan amallarni qilib shaytondan o'zimizni saqlamasak, u albatta ichimizga kirib oladi. Ichimizga kirib namozimizni shu qadar buzadiki, hatto borib shu darajaga yetadi, necha rakat namoz o'qiganimizni bilmay qolamiz. Men 4 rakat o'qidimmi yo 3 rakatmi? Yo 5 rakat o'qib ketdim ekana? Deb namozimizni shubhaga soladi. Buni shayton qildiradi. Mana shu shaytonni to'sishlik uchun sabablarni qilishimiz kerak. Shu sabablardan birisi o'qilayotgan oyatlarni agar biz o'qisak yoki eshitayotgan oyatlarimizni agar imomning orqasidan turib iqtido qilib eshitadigan bo'lsak, shu oyatlarni ma'nolarini tafakkur qilishlik, tadabbur qilishlik. Ming afsus, biz arab tilini bilmaganligimiz uchun nihoyatda dangasamiz. O'qilayotgan qisqa suralarning ham ma'nolarini, tafsirlarini yaxshi e'tibor berib o'rganmaymiz. Bizda jamoat bilan namoz o'qilganda vallohu alam o'ylaymanki uzun-uzun umringizda eshitmagan oyatlar o'qilmaydi. Ko'pincha xalq ichida mashhur bo'lgan qisqa suralar o'qilinadi. Uzun suralar o'qishmaydi. Qo'rqib ketishadi-da, namozda ko'proq turib olsa yuragi siqilib qoladi. Namozdan keyin borib ana bu televizor ko'rish kerak, seriallarni ko'rish kerak, yoki bir boshqa dunyo ishlari bor, va'da berib qo'ygan, ha, choyxonaga tezroq bormasa osh sovib qoladi. Bunaqa narsalar bor-da. O'shaning uchun uzunroq sura o'qib olsa, ha,
Peygamberimiz kısa namaz okuyun degen deb kışkırıp beçara imamam başı yarıladı bu adamlardan. Uşanın için daima kısa sureler okunladı. Sizlerinin, bahtlerinin. Demek, mana şu okuyatken kısa surelerinin manalarını biz yatlab alışımız gerek. Şu okuyatken sureni biz eğer yatlab alsak, okuyatken peyti de şunu öyleyiz. El-hâkumut-tekâthur hatta zurtumul makabir. Deb aytsa mana kısa sure. Takasur suresi kısa sure. El-hâkumut-tekâthur hatta zurtumul makabir. Siz bunu bilasiz. Arapçasını bilmese yan, şunun manasını mı ekeldiğini bilip, şunun manasını öyleysiz. Sizler kabirge gitkince, uzlarında bala çakaların, baylıklarını kupeytiriş bilen avara buldularin ya. Hayalı fikirlerin, bütün işlerin baylık kupeytiriş buldu ya. Ta sizlerde gürge tıkkın içe, şu baylık kupeytirişten başka narsanı bilmedilerin ya. Allah Teala'nın bu sözlerini bu oylaş gerek. O şey peydi. Şunun simak başka surelerini hem okuyan peydi de tefekkür kılıp okumaklık lazım. Suretul Fatiha'nı nihayette biz manalarını yaxşı bilgen halette okuşumuz gibi. Suretul Fatiha siz namaz yok. Ha namazımızda Suretul Fatiha var. Şunu her sefer oylaş gerek. Min nime diyen ben ozu. Ya ki bu imam ne mi yaptı ozu? Allah'a münacat digende. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Bana şunların manasını utkazışlık ki. Şunda siz azırak bant bulasız. Şeytan apkiledigen fikirden ozu izdi çalgıtıp bu namazgı çalgıtasız. Namaz denmez, namazgı çalgıtasız. Namaz da öyleydigen bulasız. Eğer de Allah Ta'ala'nı ayetige karaydigen bulsak, Allah yaxshi ko'rgan bandalari, Allohni suygan bandalari, Allohga yaqin bo'lgan bandalar, bularning sifati qanaqa ekan deb qaraydigan bo'lsak, Alloh oyatlarida aytib qo'yibdi. Innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alayhim yakhruna lil azqani sujjadan va yaquluna subhana rabbana. Mana Alloh taolo Qur'oni Karimda aytibdiki, ilim berilgan, o'zlaridan oldingi xalqlar ilmi bo'lgan, taqvosi bo'lgan ilmli xalqlarga Alloh taolaning oyatlari o'qilgan paytida ular bu oyatlarni eshitgan paytida agar sajda oyatlari kelib qoladigan bo'lsa darhol o'zlarini sajdaga otadilar. Sajdaga yiqiladilar. Darhol sajda qiladilar. Ve aytadilar ki, ey Rabbimiz, sen nihayette pak zatsan. Ular bu ayetlerde işitip sacdaga yıkılıp gene emas, yığlaşardılar. Bu yığıları Allah Teala'dan korkup ayetlerde işitken de kılınadigen yığılar ularının huşularını arttırardı. Mana namazdaki huşunu arttırırga bitti sebep mana şu ayetlerde tefekkür kılıp yığlaştık. Şu yığı sebebiden namazda huşu arttırdı. Allah Ta'ala onlarda mahtegen peyti de bana eti yaptı. Bunlar ayetlerde işitkende korkar idiler. Sacdaga yıkılar idiler. Hem de yığlar idiler. Bu ayetlerde İmam Kurtubi etti ki mübalağa kılıp bunlar qattiq yig'lashardi deb aytilganining sababi bu ular Alloh azza va jalladan shu darajada yig'lagudik darajada qattiq qo'rqishardi. Nihoyat darajada. Shuning uchun olimlardan Abdul A'la at-Taymiy aytdilarki, agar bir odam olim bo'lsa-yu shu ilmi uni namozda yig'lattirmasa, Qur'on o'qiganda yig'lattirmasa, bu odam olim emas. Chunki, deyapti, Alloh Qur'onda ilm berilganlarning sifatiga namoz o'qiganda sajda qilib yig'laydi ular deb aytgan. Agar yig'lamasa bu odam olim emas. Oyatdan ta'sirlanmasa
bu olim emas deb aytdilar. Chunki nimaga? Alloh azza va jalla aytdilarki, Qur'oni Karimda Alloh azza va jalla nihoyatda chiroyli bo'lgan so'zni, nihoyatda chiroyli bo'lgan so'zlarga ega bo'lgan bu kitobni, ma'nolarga, buyuk ma'nolarga ega bo'lgan bu kitobni tushirdi. Va mana shu kitobdan Alloh taolodan qo'rqqan odamlar shu kitobni, shu oyatlarni eshitgan paytida badanlari qaltirab qo'rqishardi. Oyatlar aytilgan paytida ularning terilari, ya'ni badanlari bu oyatlarning sababidan qo'rquvga tushib qaltirardi. Ko'ngillari hamda tanalari, hamma yo'g'lari qo'shilib birgalikda Alloh taolodan qo'rqardi. Va mana shu qo'rquvlari sababidan Alloh taolo ularni yana ham hidoyatga ko'proq boshlardi. Allohdan qancha ko'p qo'rqsangiz, Alloh shuncha hidoyatni ko'proq berar ekan. Allohdan qancha uzoqlashsangiz, yana uzoqlashib ketaverasiz ekan. Yaqinlashsangiz, yaqinlashaveradi. Uzoqlashsangiz, uzoqlashadi. Alloh kimga beryapti hidoyatni? Qur'on eshitgan paytida shu oyatlarni tushunib, shu oyatlarning ortidan keladigan ma'nolarni, buyukligini his qilib, qalbiga olib kirib, qo'rqib, qalbiyu, jasadiyu, hamma yo'g'i qaltirab yig'lagan odamlarga Alloh taolo hidoyatni ko'proq berar ekan. Biz endi namozlarimizga qaraylikchi. Qanaqa namoz o'qiyotganligimizni bir qaraylikchi biz. Namozda o'zi yig'laymizmi, yig'lamaymizmi? Sahobalarni, payg'ambar alayhisolatu vasallamni hayoti Qur'on o'qiganda yig'laganliklari nihoyatda ko'p uchragan. Mana Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinyaptiki, payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki Ibn Mas'udga, "Iqro alayya, menga bir Qur'on o'qib bergin" dedilar. Shunda aytdimki, "Ya Rasululloh, sizga Alloh taolodan oyat tushadi-yu, oyat o'zingizga keladi-yu, men yana sizga qaytarib shuni o'qiymanmi? Aslida oyatlar sizga kelgan bo'lsa-yu, men sizga qanday o'qiyman?" deganda payg'ambarimiz aytdilarki, "Na'am, inni uhibbu an asma'a min g'ayri." Men o'zimdan boshqalardan bu Qur'onni eshitishlikni yaxshi ko'raman. Shunda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisolatu vasallamga Niso surasini o'qib berdilar. Hatto o'qib keldim-da, "Fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin shahid wa ji'na bika 'ala ha'ula'i shahida." Shu oyatga kelgandan keyin to'xtab payg'ambar alayhisolatu vasallamga qarasam, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam menga aytdilarki, "Yetadi" dedilar. Qarasam payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ko'zlari yoshga to'lib, ko'zlaridan yosh oqib turar edi. Oyatning ma'nosini qaranglar. "Fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid." Qanday bo'lar ekan agarda biz har bir ummatga bir shohidni keltirsak, bir guvohni, har bir ummatga o'zining payg'ambari shohid, guvoh bo'lib kelar ekan. Bularga haqni yetkazganligi haqida har bir payg'ambar o'zining ummatiga guvoh bo'ladi. Shuning uchun Alloh aytayaptiki, qanday bo'ladi agar deyapti, biz har bir ummatga bir guvoh keltirsak va seni, ey Muhammad alayhisolatu vasallam, seni mana bu barcha insoniyatga, sendan keyin bo'ladigan barcha insoniyatga guvoh qilib keltirsak qanday bo'ladi? Payg'ambar alayhisolatu vasallam chidomadilar, chunki og'ir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ummatlarini nihoyatda yaxshi ko'radi. Biz ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishimiz kerak. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamdaqa
mehribon payg'ambarni hech qayerdan topolmaymiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu qadar yaxshi ko'rardiki, faqat ummatini o'ylardilar. Ummatim deyardilar. Hayotlarini oxirgi damigacha faqat ummatim, shu ummatim mendan keyin nima bo'ladi? Shuning uchun ham payg'ambarning eng so'nggi so'zi namoz, namoz, namoz o'qinglar deb vafot etib ketdilar. Eng oxirgi so'z. Payg'ambarni ummati deb turib namoz o'qimayotgan vijdonsizlar, ular noloyiq odamlar. Payg'ambarni ummati bo'lishga noloyiq odamlar. Payg'ambarning vasiyatini qilmay unga qarshi bo'lgan odamlar, bu vijdonsizlar, bu payg'ambar alayhisolatu vasallamning qanday qilib shafoatini umid qiladi? Bir aqlga sig'maydigan ish. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizga mana shunday qilib muhim narsalarni vasiyat qilib ketganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga og'ir oyatlar tushgan paytida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam biz hozir bir inson bo'laroq payg'ambar emasmiz. Bir oddiy inson bo'laroq Alloh taolaning oyatlarini chuqur o'ylab mulohaza qiladigan bo'lsak, buning qanday buyukligini bilamiz. O'z-o'zidan Alloh taolaning bu buyuk oyatlari qarshisida ko'zlarimizdan yosh oqib yig'laymiz. Endi o'ylab qarang, shu bizning o'rnimizda endi payg'ambar bo'lsa-chi? Ya'ni payg'ambar alayhisolatu vassalam Alloh taolaning qandayligini, uning oyatlarining naqadar buyukligini bilar edilar. Shuning uchun payg'ambar alayhisolatu vassalamga Qur'onni qabul qilishlik juda ham og'ir bo'ladilar. Payg'ambar alayhisolatu vassalam shuning uchun nima deb aytdilar? Shayyabatni Hud wal waqi'a wal mursalat va amma yatasalun va idha ash-shams kuwirat. Meni dedilar qaritvordi. Sochimni oqartirvordi. Hud surasi. Waqi'a surasi. Mursalat surasi, amma izashamsi kuvira suralari meni qaritvordi dedilar. Ado qildi meni dedilar. Biz buni osongina o'qib ketaveramiz. Amma yatasalun anin nabail azim. O'qib ketaveramiz. Lekin bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qaritvordi. Sochlarini oqartirvordi. Bu oyatlarni, bu suralarni biz yodlab o'ylaydigan bo'lsak, bularning hammasi qiyomatda bo'ladigan voqealar. Qiyomatda bandalar Alloh taolaning qarshisiga turganda bo'ladigan savol-javoblar, jahannamning vasfi. Shu jahannamdan qutulib qolib jannatga kirganlarning vasfi, ularning hammasi shu suralarda kelgan. Bu suralarning ma'nosi insonni qaritadi. Mayli, bizni qaritmasin, lekin bizni agar ko'zimizdan yosh oqmasa bu suralarni o'qib turib, bizni endi toshdan farqimiz qolmadi. Agarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yig'laganlar haqida aytadigan bo'lsak, bu yana ko'p hadislar bor va payg'ambar alayhisolatu vasallamning bizga qoldirgan sahobalari payg'ambar alayhisolatu vasallamni yo'lini davom ettirgan, bizga dinimizni to'g'ri ravishda olib kelgan sahobalarning hayotini ko'radigan bo'lsak, ularning hayoti ham mana shu Qur'on o'qiganda qanday qilib o'zlarini tutganliklari shundoq ko'rinib turadi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu namozlarini yig'isiz o'qiy olmasdi. Namoz boshlansa, odamlar Abu Bakr Siddiqning qanday sura o'qiyotganligini bilisha olmasdilar. Chunki Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu namoz o'qigan paytda bu oyatlarning ta'siridan hong-hong yig'lashar edi. Hong-hong yig'lashar edi, chidolmasdi. Kim bu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu? Umar radhiyallohu anhundan keyin bo'lgan xalifa ham xuddi Abu Bakrdan o'rnak olib ko'p namozlarda yig'lashar edi. Hattoki o'zlarini o'sha mal'un kelib o'ldirgan namozlari bomdod namozi degan Umar radhiyallohu anhu
yig'lagan edilar. Yig'lab turganida kelib pichoq urgan edi o'ldirishlik uchun. Hatto shu namozida ham oxirgi o'limidan oldingi namozida ham Umar radhiyallohu anhu ham namoz paytida oyatlarni o'qib, tadabbur qilib, ma'nolariga yig'lagan edi. Sahobalarning, buyuk insonlarning hayoti to'lib ketgan. Bu oyatlarni ta'siridan yig'lashlik to'lib ketgan. Biz nimaga shularga o'xshab yig'lamaymiz degan bir savol tug'iladigan bo'lsa, javobi tayyor. Chunki biz o'shalar tushungan oyatni tushunmaymiz. Biz o'shalardaqa tushunsak, inshaalloh o'shalardaqa inshaalloh yig'laymiz. Buning uchun harakat qilmoq lozim. Suralarni ma'nolari bilan o'rganmoq lozim. O'shalarni hayolimizga keltirmoqimiz lozim. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sahobalarini hayotlarini shuning uchun o'rganishlikka, o'qishlikka chaqiramizki, ularning hayotini o'qiydigan bo'lsangiz, nihoyatda ko'p bizga ibratlar bor. Shunday bir buyuk oyatlar bor. Ibn Malika aytadilarki, Abdullah ibn Abbas haqida Ibn Abbas وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Qaf surasining 19-oyatini o'qirdilar. Va mana shu oyatni qayta-qayta davom ettirardilar. Namozlarida shu oyatni o'qigan paytida ikkinchi oyatga o'tolmay qayta-qayta o'qirdilar dedilar. Bu oyatning ma'nosini qarang. Va ja'at sakratul maut bil haqq. Zalika ma kunta minhu tahid. Mana haq bo'lgan o'lim keldi. O'lim oldidagi sakratul maut, o'sha o'lim oldidagi keladigan vaqt senga ham yetib keldi. Bu haq narsa. Sen esa bundan qochib g'ofil bo'lib yuraydi. Biz hozir g'ofilmiz. Kep qolganda o'lim nima qilishni bilmaymiz. Har bir inson dod deydi. Yaxshi ham, yomon ham. Yaxshi insonlar dod nimaga men umrimni bekorga o'tkazdim? Nimaga men yaxshi ishlarni ko'proq qilmadim deb dod deydi. Dod demagan odam bo'lmaydi. O'lim kelsa dod deydi. Hammamiz deymiz. Vallohi hammamiz deymiz. Men ham, siz ham hammamiz aytamiz. Agar Allohdan so'raymiz, mabodo yaxshi bo'lib qolsak, nimaga men umrimni kino ko'rib o'tkazdim deymiz. Nimaga men umrimni futbol o'ynab o'tkazdim deymiz. Nimaga men umrimni choyxonada o'tkazdim deymiz. Aytishimiz aniq bo'larsa. Yomon ish qilganlar bo'lsa, endi ularni aytib o'tirishni kerak yo'q. Bu haq narsa. Keladi. Kelganda ham inson xotirjam bo'lib o'lmayman deganda keladi. Kutmaganda keladi. Ana shu bular xayoliga keltirishardi. Abdullah ibn Umar agarda namoz o'qigan paytlarida bir oyat bo'lar ekan, shu oyatni o'qigan paytlarida albatta har safar yig'lashar ekan. Va in tubdu ma fi anfusakum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Alloh. Alloh taolo aytayaptiki, sizlar o'zlaringda nafslaringda bo'lgan, o'zlaring qilayotgan, ichlaringda bo'lgan amallaringni xoh yashiringlar, xoh oshkor qilinglar, baribir Alloh azza va jalla hisob kitob qiladi. Ming odamlardan yashirganlaring bilan ham hisob qiladi, odamlar ko'rgani bilan ham hisob qiladi. Hech qaqa qochib qutula olmaysizlar. Baribir hisobini berasizlar. Mana shu oyatni o'qiganda Abdullah ibn Umar chidolmasa ekan.
chidamasak ham. Biz gunohlarimizni doim yashirib o'rganib qolganmiz. Yana bir boshqa oyatda Alam ya'ninil ladina amanu an takhsha'a qulubahum li zikrillah. Bu oyatni o'qigan paytda ham qattiq yig'lar ekan Ibn Umar. Bu oyatning ma'nosi iymon keltirganlarga bir vaqt kelmadimi? Alloh taoloning zikri bo'lgan paytida qalblari qo'rquvga tushadigan payt kelmadimi? Allohning zikri bo'lyapti. Allohning Qur'oni o'qilyapti. Shu paytida qo'rqmaysizlarmi Allohdan? Qalblaring qaltiramaydimi? Deganda Ibn Umar qalbi qaltirab yig'lab yuborar ekan. Yawma yaqumun nasi rabbil alamin. Bu oyatni ham eshitganda Ibn Umar radhiyallohu anhu to'xtab yig'lab bu oyatdan nariga o'ta olmas ekan. Bir kunki insonlar Robbilarining oldiga turgazib qo'yilganda. Robbilari uchun o'rinlaridan turgizib, hisob-kitobga turgazib qo'ygan kunda mana shu kunni ko'z oldilariga keltirar ekan. Oyatga javob insonda bo'lish kerak. Ko'rinish kerak. Qanday qilib men Alloh taolodan hozir turaman, shunday buyuk zotni oldida qanday bir vijdon bilan turaman bu gunohlarim bilan deb ko'z oldiga keltirib turib yig'lab yuborar ekan. Mana Oyisha radhiyallohu anhoning namozlarini ham rivoyat qilib keltiradilar. Qosim radhiyallohu anhu: "Agar men odamlarni ziyorat qilmoqchi bo'lsam, birinchi bo'lib Oyisha radhiyallohu anhuning uyidan boshlardim" dedilar. Bir kuni Oyisha radhiyallohu anhuning oldilariga ziyoratga kirsam, Oyisha radhiyallohu anha namoz o'qiyotgan ekanlar va namozlarida sura bir oyatni o'qib turgan ekanlar. Famanallohu alayna va waqana وَوَقَانَ عَذَابَ السَّمُومِ. Bu ayetini okup Ayşe radiyallahu anhu ile Anha anamız dua kılardılar ve yığlardılar. Bu ayetini okup dua kılardılar, yığlardılar. Bu ayetini okup dua kılardılar, kayta kayta yığlardılar. Min turup turup zerikip gittim de bir eylanı kaytip gelemendip çıkıp gittim. Borib bozorga borib aylanib qaytib keldimda, qaytib kelib kirsam Oyisha radhiyallohu anhuni qanday holatda yig'lab shu oyatni o'qib takrorlab turgan holatda tashab ketgan bo'lsam, xuddi shu holatida topdim. Bozorni borib aylanib kelsalar ham Oyisha radhiyallohu anhu shu oyatni o'qib yig'lab turgan ekan. Alloh azza va jalla bizga qanday bir minnat yaxshilik qildi va bizni samum azobidan saqladi. Umar radhiyallohu anhu Qur'ondan juda qattiq ta'sirlanadigan kishi edilar. Hattoki Qur'ondan ta'sirlanib kasal bo'lib yotib qolishardi. Qur'on oyatlarining ma'nosi shunday og'ir bo'lib, hatto Umar radhiyallohu anhu chidolmasdan yig'lab qattiq kuyinib kasal bo'lib yotib qolib chiqmasdilar. Odamlar Umar radhiyallohu anhuni ko'rgani kelardilar. Kasalligining sababi nima? Bu oyatlarning ma'nosining naqadar og'irligi ko'tara olmadilar. Demak, kimda kim mana shu payg'ambar va sahobalarining o'qigan namozlarida qishroyli o'qiyman deydigan bo'lsa, bu oyatlarning ma'nolarini tadabbur qilishligi kerak. Bu oyatlarning ma'nolari tadabbur qilingan paytida oyatlarning qayta-qayta o'qilishligi bu namozga hech zarar keltirmaydi. Mana salaflar o'tgan olimlarning hayotida ko'rinib turibdiki, namoz
o'qigan paytlarida shunday oyatlar kelib qolinadigan bo'lsa, oyatning ma'nosi kuchliligidan ikkinchi oyatga o'tolmasdan qayta-qayta o'qib o'tolmasdan hatto shun bilan namozni tugatib yuborishadi. Yoki bu oyatni to'xtatib qo'yib boshqa surani o'qishar ekan. Chunki bu oyatni davom ettirish shomas ekan. Sahobalarni bizga bunday qilib o'qib berishlari gunoh bo'lmaydi. Mustahab biz oyatlarning tub mohiyatini tushunmaymiz. Agar oyatlarning tub mohiyatini, haqiqiy ma'nosini tushunib yetadigan bo'lsak, bizga mana shu kichkina suralar yetib ortadi. Katta suralar bizga kerak emas. Mana shu kichkina o'qiyotgan suralarimiz bizga yetib ortadi. Mana Qatoda ibn Nu'man radhiyallohu anhu kechqurun namoz o'qisalar Qul huvallohu ahad surasini qayta-qayta o'qir ekanlar. Qayta-qayta o'qir ekanlar shuni. Chunki buni nihoyatda yaxshi ko'rar ekanlar, buning ma'nosidan iymonlari kuchayar ekan. Biz har kuni o'qiymiz Qul huvallohu. Lekin uning qanday buyuk ma'noligini bilmaymiz. Qur'onning 3dan 1 qismiga teng deymiz. Lekin nima uchun Qur'onning 3dan 1 qismiga teng ekanligini bilmaymiz. Qul huvallohu ahad deganning tagida nima yotganligini bilmaymiz. Allohu somad degan so'zning tagida nima yotganligini bilmaymiz. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad degan so'zini ostida nima yotganligini bilmaymiz. Shuning uchun bu so'zlarni og'zimizdan yengilgina chiqarib yuborib o'qiramiz. Bularni ma'nosini tushunmog'imiz kerak. Agar inson Qur'onni o'qigan paytida shuning ma'nolarini tushunayotgan bo'lsa, o'zi xohlaydimi, xohlamaydimi? Shu Qur'onning ichiga kirib ketganligi uchun, xayoli zikri Qur'on bo'lganligi uchun Qur'onda azob oyatlari kelib qoladigan bo'lsa, qo'rqqanidan Allohdan shu azobdan saqlashligini himoya qilib so'ravorar ekan. Ne'mat oyatlari kelsa, shu ne'matga erishishlikni xohlab, shu ne'matni berishligini so'ravorar ekan. Ta'sirlanib ketganda. Mana payg'ambar alayhisolatu vasallamdan kelgan sahih hadisda Hudayfa radhiyallohu anhu aytdilarki, Payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan bir kun kechqurun birga namoz o'qib qoldi. Payg'ambar sallam uzoq etib namoz o'qidilar. Va shu namozlari paytida agarda biror bir oyat kelib qolsa, tasbih aytish kerak bo'lgan oyat kelib qoladigan bo'lsa, fasabbih degan bir tasbih ayt degan oyat kelib qolsa, Payg'ambar alayhisolatu vasallam tasbih aytib olar ekan. Agarda oyat kelib qolsa, Alloh taolodan so'ragin yoki jannatni so'ragin yoki jannatni so'raydilar degan kabi oyat kelib qolsa, darhol payg'ambar alayhisolatu vasallam so'rar ekanlar. Va agar azob bo'ladigan jahannamni haqida keladigan oyatlar kelib qolsa, darhol Alloh taolodan shu jahannamdan saqlashlikni so'rab duo qilar ekan. Namozni ichida oyat o'qib turgan paytida duoni qo'shib yuborar ekanlar. Bu ko'rinib turibdiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni shu namozga kirishib ketganligida. Agar inson qattiq bir narsaga kirishib ketsa, o'zi bilmay qoladi shunga qanday qilib javob berayotganligini, ya'ni aralashib ketganligini. Namozda Qur'on o'qigan paytimizda mana shunday qilib turishligimiz bizga ham sunnat bo'lar ekan. Shuning uchun Suratul Fatiha ning duo surasi ham deyishadi. Ya'ni ma'nosi duo. Ma'nosida Alloh taolodan so'raymiz biz. Ihdina siratal mustaqim. Ey Robbim, bizni to'g'ri yo'lga boshlagin. Qanaqa yo'lga? Siratal ladzina an'amta alayhim. O'zing ne'mat qilib bergan payg'ambarlarning yo'liga. Yangi chiqib qolgan bid'atchilarning yo'liga emas. Payg'ambarlarning yo'liga, adashib ketgan, Allohning g'azabiga uchraganlarning yo'liga emas.
bizni mana shu yo'lga boshlagin deb duo qilgan paytida shu duoning shu oyatni bizga qilgan ta'siri shu bo'lar ekanki, biz aytishimiz kerak ekan amin deb. Ya'ni ha, biz ham shunga qo'shilamiz. Qabul qilgin shu bizning duomiz dedi. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Iza ammana al-imam fa amminu. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minul malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Mana Buxoriydan kelgan hadisda payg'ambarimiz aytdilarki, agar imom bu surani Valazzolindan keyin surani tugatgandan keyin amin desa, sizlar ham amin deb aytinglar. Chunki kimning amini aytgan amini farishtalarning aytgan amini bilan to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, u odamni Alloh taolo o'tgan gunohlarini kechirib yuboradi. Mana amin aytishning qanday foydasi? İmam Buxoriydan kelgan hadis. Namoz o'qiganda biz imom bilan birga namoz o'qishimiz kerak. Ya'ni imomning o'qiyotgan suralari, gapirayotgan zikr tasbihlariga biz ham javob berishimiz kerak. Demak, bizning amin deb aytishligimiz imomga qo'shilganligimizning belgisi. Bu yerda bir narsani e'tibor bergan bo'lsalaring, hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, agar imom amin desa dedilar. Agarda imom amin degan so'zni ichida aytsa, sizlar ham ichlaringda aytinglar. Amin deb imom aytmasa ham qichqirishlik bu sunnatga to'g'ri kelmas ekan. Imom aytishlik kerak ekan va shu imomdan keyin siz uni orqasidan qaytarishingiz kerak. Agar imomdan oldin amin deb qo'yadigan bo'lsangiz, siz imom bilan xuddi musobaqa qilganga o'xshab qolasiz. Bu namoz paytida imomga bo'ysunmaganlik bo'ladi. Imomdan oldinga o'tib ketishlik bo'ladi. Bu mumkin emas. Mana namoz o'qigan paytida, demak, biz imom bilan imomning butun aytgan so'zlariga, duolariga qo'shilishimizning yana bir ko'rinishi, mana imom rukudan turganda nima deydi? Sami'allohu liman hamida. Alloh taolo eshitdi. Kimki unga maqtov aytgan bo'lsa, kimki Alloh taologa maqtov aytadigan bo'lsa, Alloh eshitadi. Eshitdi. Sami'allohu liman hamida. Alloh kim unga maqtov aytgan bo'lsa, eshitdi degan bo'lsa, biz darhol shunga javob qilib qaytarishimiz kerak. Darhol Allohga hamd aytishimiz kerak. Rabbana va lakal hamd. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Shuning uchun payg'ambar alayhisolatu vassalam aytdilarki, bir odam namozda turib sami Alloh liman hamidah degan paytlarida bir sahobiy orqadan turib Rabbana va lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi deb duoni aytgan paytda payg'ambar alayhisolatu vassalam qarab turib, kim u gapirgan bu duoni dedilar. Shunda bir sahoba, shu aytgan sahoba men dedilar. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, 30 tadan ortiq farishtani buning savobini olib yozishlikka talashayotganligini ko'rdim dedilar. 30 tadan oshiq farishta shoshilyapti. Men yozaman, buni savobini men yozaman deb shoshilayotganligini ko'rdim dedilar. Bunday savobdan qaysi nodon odam foydalanmaydi? Bu hadislar İmam Buxoriyning hadislarida, o'zimizning İmam Buxoriyning hadislarida kelgan. Bularni yodlashligimiz, bularning ma'nolarini bilishligimiz lozim. Inshaalloh shu bilan namozni xushu bilan o'qishlikka sabab bo'ladigan 33 ta sababni 2-chi, 3-chi, 4-chisini aytib o'tdik, shuni tugatgan bo'ldik. Allah nasib etgan bo'lsa, keyin qolganlarni ham davom etarmiz. Alloh taolodan duo qilib so'raymiz. Alloh azza va jalla bizni xushu bilan namoz o'qishlikka nasib qilsin.
namozlarimizni ixlos bilan, o'qigan oyatlarimizni tadabbur qilib, namozlarimizda o'limni eslab, namozlarimizda haqiqiy bir tirik namoz o'qishlikni nasib qilsin. Namozni haqiqiy o'qiylik. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka